Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib borayotgan Instagram, YouTube obunachilarimiz. Biz ertagi tonggi sahardan yo'lga chiqdik, jigarlar. Mana, даже quyosh chiqmagan hali. Yo'lga qarab chiqdik, jigarlar. Qishloqni qaranglar, juda ham zo'r. Ajoyib tabiat. Buni qaranglar. Juda ham chiroyli. Mashalloh. Qishloqning gashti boshqachada, jigarlar, boshqacha. Mana bu yoqda paxtalar, полный ход. Tabiat zo'r, ajoyib. Assalomu alaykum hammalaringizga. Jonlaringiz omon bo'lsin deymiz va bizni kuzatib boringlar. Biz sizlar uchun yangi-yangi videoroliklarni tavsiya qilib boramiz. Kimga arka kerak bo'lsa, kamera kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sizlar uchun to'y marosimlari uchun bemalol biz xizmat qilamiz, jigarlar. Mana juda ham chiroyli manzara.